ajoyib kundur mana aziz Toshkent. Sen mehr oftobidan nur olib baxtga to'lding poytaxt Toshkent. O'zbekiston yuragi, xalqimning yorug' qalbi sensan Toshkent. Senon shahri bo'lgansan va hozir ham shundaysan mehram Toshkent. Toshkent, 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 Toshkent. Sharqdan tanho yulduz Toshkent. Sevgim baxtim senla birga. Sening maftuning man bir umrga. Mening hayotim san bir umrga. Ona shahrimdan favoralar sochilsin osmongacha. Porlagan yulduzchalar oqshomlarni yoritsin tonglargacha. Ertalabdan quyoshning nurlari yetib borsin odamlarga. Tinchlik va yana tinchlik tilayman aziz yurtim men senga. Toshkent, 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 Toshkent. Sharqdan tanho yulduz Toshkent. Sevgim baxtim senla birga. Sening maftuning man bir umrga. Toshkent, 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 Toshkent. Sharqdan tanho yulduz Toshkent. Sevgim baxtim senla birga. Sening maftuning man bir umrga. Mening hayotim san bir umrga. Assalomu alaykum. Sahnadagilar deydi-yu. Assalomu alaykum. Pozitiv kayfiyat ulashtirdilar bizga. Qo'shiq bilan boshlagan ma'qulda, to'g'rimi? Yig'isig'ini boshlagandan ko'ra albatta, albatta. Yig'isig'ini o'tirib olib gapirganim ma'qul lekin. Bir qanday marhamat o'tirib olaylik. Marhamat, minnatdor. Xush kelibsiz. Sozanda yigitlarimizga alohida rahmat. Endi sahnadagilar bilan salomlashib oldik. Telekanal orqali bizni tomosha qilayotganlar qolib ketmasin. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, hurmatli teletomoshabinlar. Tongingiz xayrli bo'lsin. Omon-omon dasturning navbatdagi soni xonadoningiz mehmoni. Toshkentda yana bir go'zal tong yotdi. Bugunimiz go'zal bo'lsin. Ona O'zbekistonimizni yaratganning o'zi asrasin. Hammangizga sog'lik omonlik tilaymiz. Bugunimiz ana shu qo'shiq kabi kun davomida pozitiv kayfiyatda o'tishiga tilakdoshmiz. Assalomu alaykum aziz toshlarimiz. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Omon-omon dasturi erta tongdan yana sizning xonadoningiz mehmoni. Bugun 12 fevral, hafta boshi dushanba. Albatta sizlarga yaxshi kayfiyat ulashish maqsadida biz tayyormiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Erta tongni yaxshi duolar bilan boshlagan, qarshilagan, ko'ngillari ochiq, yuzlari ochiq, tabassumlari go'zal, yo'llari ochiq yaxshi insonlar. Assalomu alaykum uxlab yotganlar. Turinglar endi, uyg'oninglar. Kun yorishib ketdi. Ya bunaqada orzuingizga qachon yetishasiz? Qachon qimmatbaho mashina sotib olasiz? Qachon oilangiz bilan chet elga sayohatga chiqasiz? Turing o'rningizdan, uyalmaysizlar. Ana bitta duo qilib deb xotinim meni uyg'otib, hozir yuvdim. Shuning uchun ham sizlar ham uyg'oninglar va ko'chadagi jonli hayotga qo'shilinglar. Chunki omon-omon boshlandi. Salomni eshitdingizmi Feruzaxon? Yo'llari ochiq, ko'ngillari ochiq, efirda ochilib bek nima deyapti?
Bunu tomoshabinlar o'zlari aytib o'tadi. O'zi sizlarga mos ko'rishdilar-da tomoshabinlar. Albatta, demak, omon-omonda yangiliklar ko'p. Bu yangiliklardan biri esa shubhasiz Ochilbek. Albatta, safimizga yana bir boshlovchi Ochilbek qo'shildilar va albatta ularni siz Tanzi Show dasturidan yaxshi bilasiz. Keldi ochilur chog'ingiz. Bugun o'zingiz. Albatta, bugun birgalashib barchamiz mana shu tomoshabinlarning kayfiyatini ko'taramiz va ko'rganingizga afsuslanmaysiz. E'tibor bergan bo'lsangizlar, dastur avvalidan biz qadrdon qo'shiq bilan boshladik. Buni o'ziga xos bir hikmati, o'ziga xos boisi bor. Sevimli filmimizni eslatadigan, sevimli davrlarimizni eslatadigan. Albatta, bizni bolaligimizni yodga soladigan qo'shiq, to'g'rimi Umida xonim? To'ppa to'g'ri. Albatta, mana shu qo'shiqni bizga shunaqa bir samimiy tarzda yetkazgan ijodkorni suhbatimizga chorlashimiz kerak. Albatta, Novella guruhi vakillari bugun dasturimizda sahnamizni to'ldirib, o'ziga xos ijodiy namunalar bilan xizmat qilishadi. Yigitlar, rahmat sizlarga. Katta rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bemalol o'tirib olib gaplashsangiz bo'ladi. Siz ovora qilmaymiz. Eshitilyaptimi? Omon-omon ko'rsatuvga taklif qilganingizdan bog'at xursandmiz. Rahmat. Butun jamoa nomidan sizlarga ham muvaffaqiyat, omad tilab qolamiz. Sabit. Do'stlar, Novella faqat sizlar ko'rgan televizorda bo'lmaydi. Omon-omon ichida ham mana Novellani yig'oyini haqiqiy jonli zabt etib qo'ygan. Omon-omon ichida hamma narsa bor dedi-yu. Bolaligimiz bejiz esga olinmadi. Bugun dastur davomida kasblar, hunarlar haqida gaplashsak nima deysiz? Umuman kim bolalikda qaysi kasb egasi bo'lishni istagan? Kimda qaysi kasbga bo'lgan moyillik kuchliroq? Avval sizlardan eshitsak. Hamma uchuvchi bo'lishni orzu qilgan. Aha, lekin men nimagadir styuardessa bo'lishni orzu qilardim. Keyinchalik bo'yingiz yetmay qoldi. Chunki styuardessa bo'lish uchun juda ham ko'p tillarni bilish kerak ekan. Har xil davlatlarga sayohat qilish. Biz ham ancha tilni bilamiz. Ona tili, ota tili, qaynona, qaynota tili, er tili, bola chaqa. To'ppa to'g'ri. Hali styuardessa bo'lishga unda sizlarda imkon bor, Umidaxon, Feruzaxon. Nimagadir sizlar er tilini bilar ekansiz, biz hali ham xotin tilini bila olmaymiz. Biz studiyamizga mutaxassis, bolalar shifokori Shahnoza Karimovani taklif etmoqchimiz. Foydali ma'lumotlar bilan. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum, Shahnoza opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Dasturimizni xush ko'rdik. Kim quyuq salom bersa shu tarafga qarar ekan. Ha, yo'q. Assalomu alaykum. Qo'llanayotgan kasbiga mos bo'lib ketar ekan ko'rinishi degan gap bor-ku. Rostdan mana kirishlari xuddi bolalardek yuzlarida bir qanaqadir bir boshqacha nur yog'ib turibdi-da. Shunga qarab gapsiz bo'laradi demak. Kech o'ylaganmidingiz qachonlardir men bolalar massajisti, bolalar shifokori bo'laman deb. Avvalambor taklif qilganingizlar uchun rahmat aytmoqchiman. Xush kelibsiz. Yo'q, aslida bolaligimda umuman o'ylamagan ekanman. Hozir savolingizdan kelib chiqqan, o'ylab ko'rsam, unaqa o'ylab ko'rmagan. Bolaligida odamlar vayni inson bo'lganlar, formada bo'lish xohlaganman, lekin qisman baribir to'g'ri keldi. Vayni formada kiymasam ham, baribir formadaman, alhamdulillah. Shahnoza opa, o'zi har doim bolalarga uqalash shartmi yoki talab qilinadigan jarayonlar bormi? O'zi asli sog'lom farzand, sog'lom bolajonlarni massaj qilish noto'g'ri qilinmasa, buni zararli taraflari yo'q. Muammosi bor bolalarda, lekin albatta shifokor ko'rigiga borib, uni immunitet tizimi qanaqa ishlaydi, kalsiysida muammo yo'qmi, shularini hal qilib olib, tekshirib keyin massaj olingani ma'qul. Masalan, bolani uqalayotganingizda, o'sha massaj olayotganda qitig'i kelib qolgan paytlar bo'lganmi? Yo'q, qiziq. To'g'ri, qiziq-da. Qitig'i kelib qolish mumkin-ku. Ha, unda ham bor qitig'i. Bolada qitig' bo'ladi-yu. Uxlayotganda bo'lsa, qo'lingiz muzdek bo'lsa bo'lishi mumkin. Shuni o'ylab ko'rmagan ekanman. Bolalikda menimcha to'yib-to'yib massaj olgan yaxshi. Yo'q, yosh katta bo'lgandan keyin bu muammo bo'lib qolishi mumkin. Yo'q, lekin hozir borsangiz ham bo'ladi, Ochilbek. Yo'q, endi hozir menimcha bunga suyaklar ancha qotib ketgan. Yo'q, yo'q, men davolanib chiqsam, massajda davolansam, uyga kelsam baribir suyaklarim sinadi. Necha oydan boshlab qilinishi kerak o'zi? Masalan, ko'pchilik juda ham yosh paytida yoki 1-2 oyligidan boshlab yuboradi. O'zi 6 haftalikdan boshlab mumkin.
Siz boshlaganmiz, Umidaxon? Chunki u nuqtali, og'riqli emas, yengil, ohistalik bilan massaj qilingani sog'lom bolalarga yurishidan, emaklashishidan va o'sishidan tengdoshlarga nisbatan oldinlashga yordam beradi. Turmushga chiqmoqchi bo'lganlar yoki kelinlar, hech bo'lmasa shu uqalashni o'rganib qo'yish kerak. Shunda ayol ketayotgan paytda kelinlarni olish. Nafaqat farzandlarga. Misol uchun xo'jayiningiz charchab ishdan kelganda uqalash. Yo'q, yelkalarini. Shunda gapiring, shunda. Uqalash muolajasi juda ham foydali ham kayfiyat bag'ishlaydi. O'rgansa foydadan xoli emas. Mana buni hamma ham qila olmaydi menimcha, chunki ba'zan o'sha yoshga yetib bu jonlarimiz, otalarimiz yelkamni qolab qo'ygan deyishganda qolab qo'ysak, voy qo'ling buncha toshdek, ol qo'lingni deyishadi. Yoki nima qilyapsan deyishadi. Buni ham o'ziga xos usullari, yo'llari bor. Qo'lingiz ham bunga moslashishi kerak, to'g'rimi? Qancha payt ketgan o'rganishga? O'rganadigan bo'lsak, bilib qo'yaylik shuni. Endi oilaviy sharoit o'zimiz uchun agar bolalarimiz, farzandlarimiz, oilamiz uchun o'rgansak, 2-3 oyda yo'llarini o'rgansak bo'ladi o'zimiz uchunga. Lekin shu sohani mutaxassisi bo'lsak, baribir yillar davomida bilim kerak. Men o'zim misol uchun ko'p davlatlarda borib malaka oshirishda qayerlarda bo'ldim? Hali-haligacha o'rganishda davom etdim. Qayerlarda bo'ldingiz? Shamoz Turkiya, Rossiyada bo'ldim. Oxirgi borgan davlatim Qozog'iston bo'ldi. Bizani mentalitetimizga ularning holati to'g'ri kelar ekan. Rossiyskiy metodikalar ham juda yaxshi ishlaydi, lekin-da ular farzandni boshqacha, misol uchun beshikka yotqizmaydi. Farqlari bor-da. Kasbingizdan mamnunsiz. Juda yaxshi. Shahnoza, biz suhbatimiz davom etadi, faqatgina biz birozgina qo'shimcha qilmoqchimiz. Ya'ni studiyamizga yana bir mehmonimiz, yo'q, mehmonchamiz kirib keladilar. O'quvchi bo'lishlariga qaramasdan yaxshi natijalarni zabt etgan, o'zlarining qobiliyati bilan ko'pchilikni hayratga solgan Sardor Mo'minovni biz studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Yaxshimisiz? Sadda, yaxshimisiz. Hamma aytilgan so'zlarni teskari aytib berar ekansiz. Yo'q. O'zi bu jarayon qachon, qanday boshlandi, Sardorbek? O'zi o'zidan paydo bo'lib qolmagandir-a bu? 5-6 yoshimda bilganman bu qobiliyatimni. Hozir necha yoshdasiz? 5-6 yoshda bilganman. 5-6 yoshda o'zingiz borligingizni bilganmisiz? Qiziq-da o'zi. 6 yoshda. Hozir necha yoshsiz? Hozir necha yoshdasiz? 12. 12 yoshda. Ancha bo'pti bu qobiliyatingiz borligini bilganingiz. Diplom olganingiz ancha bo'pti. Ochilbek, hozirgi bolalar bilan bizning davrimiz alohida farq qiladi. Qayerdan bilib qolgansiz o'sha 5-6 yoshingizda bu qobiliyatingiz borligini? O'zim so'zlarni teskarisini aytib, teskarisini esa o'ngi bo'ladi-yu, masalan, Aziza degan ismni shularni aytib-aytib shu qobiliyatimni bilib qolganman. Aziza, kiyik, tilingiz to'g'ri chiqqanmish qilib, tilingiz teskari chiqmaganmi? To'liq gaplasha olasizmi teskari? Ha, to'liq. Faqat so'zlardami yoki gaplarda hammi? So'zlar. So'zlarda. Asosan so'zlar. Hali ish qilib ona tilidan insholarda, matnlarda teskari yozib qo'yib, baho ham teskari bo'lib ketyapti. Yaxshiman. 5 teskari ham joyi bo'ladi. Joyi bo'ladi. Hammasi joyidami? Ha, yaxshi, hammasi. Xo'p. Bu omonomon dastur azizlar, alo kayfiyatda dastur taqdimida davom etyapmiz. Ayni qiziq ma'lumotlar bo'lyapti. Suhbatimiz ayni qizigan paytda yana bir qiziq jarayonga e'tibor qaratishimiz kerak, chunki bizni hurmat qilib, bizni yaxshi ko'rib muxlislarimiz juda ham ko'p salomlar yo'llashgan. Va G'ayrat aka bizga SMS yubordilar. Instagram tarmog'ida. Assalomu alaykum. Men Muborak tuman Karlik qishlog'idan bo'laman. 89 yoshli bu jonim Ergashova Gulqiz momoni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Ular sizlarni ko'radilar, debdilar. Rahmat. G'ayrajon bizga ushbu SMS'ni taqdim etganlar. Tavallud ayomingiz muborak bo'lsin, bu jonimiz. Chin dildan tabriklaymiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. Hayotingizning har bir lahzasini omon-omon bilan boshlang, yana ham umringiz uzoq bo'ladi. Albatta, 100 yoshingizda ham tabriklaymiz, nasib etsa. Keyingi muxlisimiz bizga uzoq manzillardan yozibdilar. Bizni nafaqat yurtimizda, balki qo'shni o'sha davlatlarda ham tomosha qiluvchi aziz muxlislarimiz bor. Qirg'izistondan salom yo'llayman sizlarga. Dilora opangiz bo'laman. Doimo sog'-salomat bo'linglar, debdilar. Katta rahmat. Masofalarni parchalab mehringiz bizga yetib keldi. Tanijoningiz omon bo'lsin. Va xabarlarni o'qishni davom ettirar ekamiz. Assalomu alaykum, omon-omon ko'rsatuv ijodkorlari.
Qadrli singlim Ezozaxonim tavallud ayyomi. Unga uzoq umr tilayman, baxt tilayman, farzandlari ko'p bo'lsin deyman. Ukam Ozodjon bilan baxtli bo'lishsin deb opalari Munisadan kelgan xabar ekan. Marhamat. Siz telefoningiz qani ochilmay? Yo, endi men sizningina o'qib turaman. Menga xotinim olib qolgan. Har ehtimolga qarshi aytdingiz. Qaranglar, bir-biridan qanaqa zo'r xabarlar, yaxshi niyatlar kelyapti faqat. Endi qarg'ishlar kelganda shunaqa niyatlar kelgan yaxshi-da. Voy, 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 qo'shimchalaringizdan sizni. Assalomu alaykum, omon omon ijodkorlari. Jajji nevaramiz Osiyoxonni tug'ilgan kuni bilan tabriklab, unga porloq kelajak tilayman. Angor tumanidan Tohir bobo. Tohir bobo, baraka toping. Kamida nevarangiz sizni yoshingizdan ham o'tib yursa iloyim. Albatta. Qarang, suhbatimizga mos ravishda kichik yoshli bolajonlarimiz haqida ismimizda gap ketdi. Albatta, omon-omonni ko'rish uchun yosh ahamiyatli emas. 7 yoshdan 70 yoshgacha. Va manzil ham ahamiyatli emas, chunki navbatdagi ismimiz buni isbotlab turibdi. Qoraqalpog'istondan, qoraqalpoq tilida ismimiz yetib kelibdi. Assalomu alaykum. Qoraqalpog'iston Respublikasi Shimboy tumanidan singlim Jupardi tug'ilgan kuni menan qutlayman. Men to'g'ri o'qiyotgan bo'lsam bo'ldi, imkon qadar harakat qilyapman. Ular to'g'ri o'qiyapsiz. O'zim o'qish kerak edi. Topa olmayapman-da shu SMS'ni o'zim o'qib tashirdim ko'chasiga. Mirzagul Sapayevaning qo'shig'ini qo'yib bering. Mirzagul Sapayevaning qo'shiqlarini so'ragan ekanlar. Aha, tushunarli. Albatta, inobatga olib qo'yamiz. Keyingi dasturlarimizga siz aytgan ijodkorni ham taklif etishga harakat qilamiz. Albatta. Umidjon onajonlarini tavallud kunlari bilan tabriklayaptilar. Yuzga kirsinlar. Juda ham yaxshi ko'raman ularni. Samoiddin farzandlari nomidan ham tabriklab qo'ysangiz debdilar. Umringiz uzoq bo'lsin onajon. Shu kunda tavallud topgan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan tabriklaymiz. Ana endi mehmonga qaytsak. Mehmonlarimiz, suhbatimiz o'sha qizg'in pallada sizni ozgina kuttirib qo'ydik va eslatib o'tamiz studiyamizda aziz mehmonlarimiz, bolalar shifokori Shahnoza Karimova hamda bizning qobiliyatli yurtdoshimiz, kichik bo'lishiga qaramasdan ko'pchilikni maftun qilgan inson Sardor Mo'minov. Demak, Sardor har qanday so'zni teskarisiga aytib bera oladilar. Qani sinab ko'ramiz. Ismdan boshlab ko'ramiz. Meni ismim Ochilbek. Kimlicho. Massaj. Jasam. Omon omon. Nama nama. Feruza. Azurev. Azurev deb aytdilar. Senari. Iranis. Umida. Adimo. Rustambek. Ibmatsu. Mening yurtim. Mitroginine. Kino taqdimot. Aniq ayta olmaydilar. Kino taqdimot Mutridat Onik. Novella. Allevan. Musiqa. Aqisum. O'rgating-e, Sardor. Qani qapsa? O'zgidromet. O'zgidromet, Demarit, Egzu. Leksikologiya. Aygolik SK. El qoyil. Ya mana o'rgatingizga qanday masalan, miyingizda nimalar kechadi? Shuni aytib bo'g'im, bo'g'im qilib ko'chirasizmi yoki qanday o'rgatingiz? Bilmasam, o'zi miyamga keladi teskarisi. Shuna keladi. Hodisa boshqalarda sodir bo'lmaydi, Feruzaxon. His qila olmaymiz baribir. A, uni texnikasi yo'qmi, Sardor? Yo'q. Ertaga masalan, sizga qiziqib shogirdlar kelsa-chi, meni ham tayyorlay, shunaqa qobiliyatli qilish qiyinroqda. Qayerdansiz? Andoqdan. Va ana qishlog'ida maktabida yulduz. Albatta. O'zi shundoq ham yulduzni endi mana omon-omonda chiqdi. Voy, ishoning. Kelinlar qator bo'lib ketadi eshigingiz tagida endi, ishoning. Sizda shunda imkoniyat bor, Sardor, hozir. O'zi qator demaysiz, Sardor? Ha. Do'stlaringizga, tanishlaringizga salom yo'llasangiz bo'ladi. Qani sizga imkoniyat. Salom faqat to'g'ri yo'llang, ha. Qarindoshlarimga, Hojakbar do'stimga, Muhammadjonga, Kamal opamga, hamma og'ayin qarindoshlarimga salom yo'llayman. Endi teskarisi. Qarindoshlarimgadan boshladingiz. Qarindoshlarimga Admiral Shodniraq salom. Malos yo'llayman. Namyalloy. Sog' bo'lsin. Ularni yaxshi ko'raman. Namarov ishqay illaru. Ha, o'sha yuqorida salom o'tgan ismlaringizni ham teskarisiga aytib bering. Kamol a. Alomak. Muhammadjon. Nojdan mahum. Hoca Ekber. Rabke İcah. Dostlarım. Dostlarım. Biral Sot. Sağ bol isim. Nisçilop Gaz. Hoşçilerim. Miral Işnok. El koy. Bazı bir halatları, bana bir iki sağol kip kaldı. Bazı bir halatları da bolardım. Ula bari bir bilişmeydik o. Nata uğra etsin ben, düşünüşmeydik.
Hayal o'tganmi hech? Yo'q. Ana bitta bola chiqdi-ku. Chunki doim to'g'ri aytganman deydi. Ha, bitta bola chiqdi-ku. 16 ga 28 ko'paytirish necha desa 7. To'g'ri, necha 3. To'g'ri. Nima Sardorbekning oilalari yosh deydi, logopedistki massajga olib borganlarmi deb o'ylab qoldim. Bunaqa shunaqa shekilli, shunaqa aktivlashib ketganlar yo'q bo'yicha. Ha, so'zlarni u yog'idan kirib, bu yog'idan chiqadigan bo'lib ketganda shuning uchun. Lekinchi ehtiyot bo'ling. Dadangiz yoki kattalar ish buyurganda teskarcha gapirib o'tirmang, teskari shapaloq yeb qolishsin. Shuning uchun. Asosiysi bizda zo'r kayfiyat, Shahnoza opa, Sardorbek kelganingiz uchun rahmat. Umid qilamizki, bu suhbatni tomosha qilib, teletomoshabinlarimizda ham yanada uyg'oq kayfiyat hukm suryapti. Va sizlarni o'z shahringizga, o'z ishxonangizga kuzatib qo'yamiz. Va biz ayni fursat dasturimizni afisha sahifasi bilan davom ettiramiz. Yana bir kasb egalari: teatr, kino, aktyorlik, ijod. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? Omonomon dasturida hozir afisha. Terrence Menning so'zlariga ko'ra, filmlar insonni mashhur, televizor boy, teatr esa yaxshi qilar ekan. Haqiqatan ham, teatr inson ongiga, salohiyatiga, yoshiga, tarbiyasiga bevosita ijobiy ta'sir ko'rsata oladi. Kishi ish, o'qish, kundalik yumushlardan charchaganda ma'nan dam olishni xohlaydi. Aynan shunday paytlarda teatrga borish bu eng yaxshi tanlov. Spektakl davomida tomoshabin asar voqealari bilan birga yashaydi. O'ylaydi, fikrlaydi, his qiladi. Qahramonlar yig'lasa yig'lab, kulsa kuladi. Xo'sh, tarbiya maskanlarida bu hafta qanday spektakllar namoyish etiladi? Bu haqida dastur davomida bilib olasiz. O'zbekiston Davlat satira teatr jamoasi bu haftada Xo'sh arava yuki, Falsafa doktori, Soqov xotin, Chig'iriq, 13-xona kabi spektakllarni taqdim etishga tayyor. Ayniqsa Chig'iriq komediyasi yoshlarni bir-birlarini yaxshi bilib, tushunib oila qurishga chaqiradi. Hozirgi kunda boyligiga uchib, bir-birini bilmasdan oila qurib, keyin ajrashib ketayotgan yosh oilalar juda ko'p. Ushbu komediyaning tarbiyaviy ahamiyati jamiyatimizdagi aynan shunday holatlarni oldini olishga qaratilgan. Mana bu sotaymidan. Sardorbek, sukrasanmi? Shuni qil, tushundingmi? Agar sizga komediya janridagi spektakllar yoqsa, u holda sizni O'zbekiston Davlat drama teatriga taklif etamiz. Teatr sahnasida bu hafta Yarim tunda o'g'rilik hamda Advokatlik osonmi komediyalari namoyish etiladi. Spektakllar soat 18:00 da bo'lib o'tadi. Shuni ham aytib o'tish kerak, tomoshabinlar istagiga qarab repertuarga o'zgarish kiritilishi ham mumkin. Tarazu, o'tkir shoxli buqacha, toptalgan tuyg'u, Quvnoq oila yoxud Qo'shchaqchaq sichqoncha singari spektakllar Navoiy viloyat Qo'g'irchoq teatri tomonidan siz aziz bolajonlarga havola etiladi. Toptalgan tuyg'u spektakli oila nechog'li ulug', qadrli ekanligini, uni ko'z qorachig'idek asrash, sadoqat va vafo tuyg'ularini aks ettirgan bo'lsa, O'tkir shoxli buqacha ertagi yolg'on hamda xiylaning yomon xislatlar ekanligi haqidadir. Qaytgandik, Tarazu spektaklining premyerasi chorshanba soat 18:00 da namoyish etiladi. Aziz bolajonlar, premyeraga tashrif buyurishni unutmang. Agar siz drama janridagi spektakllarning ixlosmandi bo'lsangiz, sizni o'z nomi bilan O'zbek milliy akademik drama teatriga taklif qilamiz. Repertuardan Sadoqat bilan, Yulduzli tunlar, Jaloliddin Manguberdi, Iymon, O'zgalar dardi, Adolat fasli nomli spektakllar joy olgan. Jasadini vatanga yuboringlar. Jangdan oldin bir ruhlana bo'lsin. Bunga qo'shib Asırlıktaki bazı kolalarını tanrı ediler. Kadın ağzımıza Turkan Hatun Motam kuşundan zor. Görüp durganingizdek, ham adabiy, ham tarixiy, ham o'tkir sujetli spektakllar haftaligi. Sizlarga aytmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Salomat bo'ling.
Dariroy sanamlar, aklım olsalar, armonlar dilimga g'ulun solsalar, ah desam ahlarim yetib borsalar, go'zal dilda arkayey osha dildorga sizlar qo'shiqchilar. Yaxshi ham raqs guruhi olib kelmayapman. Pul yonimga qoldiryaptilar hozir. Sahnani to'ldirib berdik ular bizga rahmat aytsinlar. Ijodkorlar safiga yana bir betakror ijodkorimizni chorlamoqchimiz. Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrining mahoratli ijodkori, mahoratli aktrisa Oqila G'ulomman taklif etamiz. Marhaba! Do'stlar, bir narsaga e'tibor berdinglar. To'g'risini Oqila opa bilan xabarlashmadim. Umida bilmadim, Feroza bilmadim, Ochilbek bilmadim.
kostüm masalası da kelişmeme gelmedik mi abone ol? Yok. Yok. Bugün ne kadar ki hemen intuitsiyası. Yaxşı işle yaptı. Hafta başıdan Duşanba tetikimiz yaxşı işle yaptı Firuze. Çok ben başlayın ki yenge mi yeler. Sözünü yeler bilen. Avalan var bizimle tamaşa kılıp oturgen aziz muhlislerimiz aman aman korsatuğunu hakiki aşaddi muhlisler. Aziz muhlislerimiz farmayılar. Okilepe biz yukarıda kasb hunarlar hakkında sohbetleş geldik. Deyelik eğer de aktrisa bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Aktrisa bo'lmaganimda albatta shifokor bo'lardim. Oilaviy amakilarim, ammalarim, hammasi dadamni, aka-ukalari, ya'ni opa-singillari, ko'pchiliklar vrach. Bizning oilada 7 ta vrach bor. Pediatr, kardiolog, bolalar shifokori. 8-inchisi bo'lardingiz aka? 8-inchisi o'zim bo'lardim. Keling, bir shingil eshitaylik. Mana bizda do'stlarimiz sizga ko'maklashib turishadi. Agarda ularga malol kelmasa, iltimos. Mehrga zor dunyo mehribonning ko'p mehringa hech kim seni zor qilib qo'ymas men uchun olamda bir zot bo'lsa bas ona jonim o'rnini hech kim bosolmas Uçun alamda bir zat bulsa bas Ona canım urnunu hiç kim basamaz Ona canım İyi yaşa! Oqlapa endi mavzuyimizga qaytamiz. Kasbiy masala. Jussangizdan kelib chiqqan holda biz sizga variantlar beramiz. Ularning ichida eng yaqini yoki bo'lmasa siz tanlashingiz mumkin bo'lgan, qaror qabul qilishingiz kerak bo'lgan qaysi bo'lishi mumkin edi. Birma-bir o'qiymiz do'stlar. Diqqat. Raqqosa. Tennischi. Aktrisa. Model. Sirk, gimnastika artisti. Suzuvchi. Ofitsiant. Styuardessa. Qaysi biri sizga yaqinroq? Yurakka yaqinroq. Eng yaqini, eng yaqini raqqosalik. Oyey. Chunki mening ikkinchi hobbim raqs. Shingil bo'lsin-a, nima deysiz? Professionalga farqisi yo'q. Xohlagan musiqangiz barchasiga yaniga chalish. Hanasiga farqi yo'q. Maestro muzika. Aziz muxlislarimiz quvnoq omonamon dasturana shunday kayfiyatda davom etmoqda. Tongingizni biz endilikda o'zgacha bir kayfiyat bilan qo'shiq muhiti ila boshlanishiga sababchi bo'lamiz. Va biz suhbatga qaytamiz. Oqilapa, yana bitta savolim bordi shu joyiga. Bemalol. Dizayner tikuvchilarga uchrab turasizmi? Voy, juda ham. Ular bilan yashayman ko'ding? Ha, usiz bo'lmasa kerak. Yana pulni istajmoqchimiz. Kim keyin mehmonimiz bormi kimdir? Albatta. Bor, bor. Studiyamizga taniqli bo'lishga ulgurgan, o'z ishini ustasi, mohiri, dizayner Sindorni taklif etmoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tongingiz xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Bir chetda turib bizni 5 ta salom deng. Libosingiz juda ham yarashdi. Ayniqsa egningizdagi kostyum. Ha, siz bugungi an'anani buzdingiz deng. Assalomu alaykum. Avvalambor. Tashrif taklif uchun
Juda ham xursand bo'ldim seni ko'rib, kayfiyatim ko'tarildi. Ayniqsa men xursand bo'ldim sizni ko'rib, chunki yaqindan tanishib olamanda, ertaga haliga 1 millionga kiyim tikadigan bo'lsalar, sindor, ana ko'rsatuvda birga bo'luvdik, 500 mingga tikadigan. Yo'q, mana faqat siz mana ochilgandan boshladi, yaxshi yaptirish. Kasblar haqida gaplashyapmiz va ta'kidlab o'tish kerak, siz qilgan qaror boshqalarnikidan biroz farqli. Albatta. Ya'ni siz odatiy holatlarni birozgina buzgan ijodkorsiz va shunisi bilan ham kasbiy masaladagi originallik hosil bo'lgan nazarimda. Albatta. O'zi bu qaror qanday qabul qilingan? Qonda bor ekan shekilli, onam o'zi tikuvchi bo'lganlar. Ah, shuning uchun. Lekin qarorimni qo'llab-quvvatlashdi, chunki ota-onamning qarori o'sha qo'llab-quvvatlashganligini ortida bor, duolarni ortida bor. Albatta, shuning uchun bugun ijodingiz gullab yashnayapti. Kiyim odamni emas, odam kiyimni bezaydi degan fikr bor. Bu fikrga qanaqa qaraysiz? Qancha? Endi bu fikr tagida menimcha o'zi tashqi ko'rinish, bu har qanaqa vaziyatda, har qanday holatda insonni bir xarakterini, ichki ko'rinishini, dunyo qarashini ko'rsatib beradigan, uni didini ko'rsatib beradigan asosiy omil hisoblanadi. Menimcha tanlov to'g'ri bo'lsa, bir-biriga bog'liq. Chunki shunaqa liboslarimiz bor, u libos ustida bir 3-4 oylab vaqt ketgan bo'ladi, lekin u inson o'z egasini, u libos o'z egasini topmasa yarashmaydi. U hech qanaqadir qimmatga ega bo'lmay qoladi. Tavakkal qilish juda ham yaxshi ko'raman. Xohlagan joyda kelasizmi? Ha, qo'rquv yo'q lekin, ba'zi bir holatlarda bir xil o'sha ko'ylaklarni ba'zi yengi yo'q joylari siz ishingiz ekanda. O'sha kes qolganingizdan. Ba'zi bir liboslarimiz zakazga kelganda, o'sha burtmaga kelganiga bir 2-3 oy bo'lib ketadi. Bir xil liboslarimiz bugun keldi, bugun boshlanib, bugun deb ketgan paytlari bor. O'zi ko'pincha tezkor holatda, shoshilinch holatda, ekstremal holatda tayyorlangan liboslarimiz juda ham ko'p muvaffaqiyatli chiqadi. To'g'ri. Aytmoqchilarki, shunday kiyimlar bor, odam yarashmaydi. Shunday odamlar bor, kiyim yarashmaydi. Yo'q, qanchalik. Voy juda dono. Qanchalik emas. Dono. Nima bo'lganini biz xalqimiz orasida bitta narsa bor, kimdadir ko'rishadi, o'sha libosni kiygisi keladi inson. Lekin u boshqa badanda. Lekin u inson uchun yaratilgan libos. Individuallik bor. Uni qomatidan yuz tuzilishi misol uchun asosiy ahamiyatga ega. Misol uchun bo'y basti, misol uchun soch rangi, qad-qomat hammasi bir-biriga bog'liq. Oqlapa bilaman, har kecha kunduzda muxlislaringiz tomonidan sizga ham fikr va mulohazalar, salom tabriklar yo'llanadi. Omonomon dasturida ham muxlislar juda ham ko'pdi. Endi ruxsat berasiz, ozgina SMS'lar bilan tanishib olamiz. Instagram tarmog'i orqali yo'llangan SMS'lar: "Salom, bugun bobomni tavallud kunlarim muborak bo'lsin, chin dildan tabriklaymiz." Shu bilan bir qatorda 5-fevral sanasida bobomni tavallud topgan kunlari 77 yoshni qarshi oldilar. Tabriklab qo'yishingizni so'rayman. Davlat tomonidan taqdim etilgan, chin dildan tabriklaymiz. Umrlar uzoq bo'lsin. Xolidaxon, dasturingiz juda ham zo'r, omonamonga omad tilayman deblar. Ma'muraxon ham: "Har kuni sizlarni tomosha qilaman. Doimo sog'salomat bo'linglar. Yaxshi ham borsiz. Ba'zan kayfiyatsiz lahzalarimda sizni dasturingiz yordam beradi" debdilar. Hech qachon kayfiyatsiz bo'lmang. Hamisha tabassum qilishga, yashashga va albatta umid qilishga, eng muhimi siz shukr qilishingizga arzigulik. Juda ham ko'p sizni atrofingizda ne'matlaringiz, yaqinlaringiz bor. Borlariga shukr qiling. Ana boshlovchi hamda psixolog Umidaxon ko'rdingizmi? Va davom etamiz. O'tkirdan kelgan xabar ekan. Assalomu alaykum, omonomon dastur ijodkorlari, biz sizlarni sevamiz deb yozishibdi. Biz ham sizni sevamiz. Va albatta Urgutdan Sunnatullodan kelgan xabar bor ekan. Assalomu alaykum, omonomon ko'rsatuvi, biz sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sizlar bilan faxrlanamiz, oilamiz bilan tomosha qilishni juda ham yaxshi ko'ramiz debdilar. Erta tongdan bizga yaxshi kayfiyat ulashasizlar deb. Albatta biz bundan juda ham xursandmiz. Ha, oling telefonni. Oling, tortib olyapsiz. Bir tekshirib qo'ymasam. Ochilgan so'zlaringizga ehtiyot bo'ling. Keyingi ko'rsatuvga Feruzaxon yo mana shu yerda ko'kargan bir holatda kirib keladi yo kela olmay qolishlari mumkin. Yo sizni bir joyingiz ko'kargan bo'ladi. Yo, ko'kargan bo'lishi. Omilab ham aytgandek, choynakdan qochishlar, chap berishlar bo'lmasa, umid qilamizki, bu joylar kesib tashlanadi. Xo'p, O'tkir aka yozdi. Assalomu alaykum, omon-omon dastur ijodkorlari, xayrli tong, ishlaringizga omad tilaymiz. Biz Qashqadaryo va Yakkabog' tumani Kattabog' qishlog'idan O'tkir, bizlar sizlarni oilamiz bilan sevib ko'ramiz debdilar. Baraka toping, biz ham sizlarni sevamiz.
yaxshi ma'noda hamma tomoshabinlarni sevamiz. Aha, ehtiyot bo'lib, oldinga qo'yamiz. Uyga borishingiz bor, uyga borishingiz bor sizning. Azizlar, bizda kayfiyatlar a'lo va biz suhbatga qaytamiz. Salom, tabriklar yo'llashda siz ham bardavom bo'ling. Oqilaparni ham biz bejiz ushab turganimiz yo'q. Mana ularning yuz tuzilishlari, fe'l-atvorlari, jussalariga qarab qanday image tanlagan bo'lardi? Turing, oqilaparni bitta aylanib bering. Lekin bu turishim pulli bo'ladi. Bo'ldi. Ko'ylakdan chegirma bo'ladi. Mana yuz tuzishlari avvalsimon, iloji boricha to'q ranglardan kamroq foydalanishlarini tavsiya qilaman, chunki xushbichimsiz. Voy rahmat. Va imkon darajasida o'sha ko'proq belgi urg'u berib, beldan keyin kengroq, masalan, baskali kiyimlarni kiysangiz sizga juda ham yarashadi. Bahoriy libos tayyor, men uchun xudo xolasa tayyor. Uni albatta Instagram sahifalarimizga joylaymiz. Qo'rqmang Sindor, qo'rqmang, siz xizmatini tekin dedingiz. Materialidan chiqarib olasiz. O'sha joyda qolishlar. Sizning nomingizda biz va'da berib yubordik, dasturdan keyin kelishamiz, yordam qilamiz, xavotir olmaysiz. Hammasi mening nazoratim ostida. Bu borada qo'rquvlar yo'q, sababi men bitta narsaga ishonaman. Beramiz, olamiz, beramiz, olamiz. Eng yaxshi mijozingiz va eng injiq mijozingiz san'atkorlar orasida. Zo'r savol. Aytoring, qo'rqmang, ular ham o'zlari bilishadi qanaqaliklarini. Eng yaxshi mijozim Yulduz Rajabova. Oh! Oktyabrda zakaz qilingan kiyimlari hali tayyor emas, lekin hech qachon oldini olish. Qo'ng'iroq qilmaydi, so'ramaydi. Yo'q, so'rab turadi. Endi misol uchun bir xil san'atkorlarimiz bor. Faqat san boshqalarga tikasan, san vaqting yo'q, bahona qilasan. E'tirozlari? E'tirozlar juda ko'p. Yulduzning kiyimi ko'p bo'lsa kerak. Balki. Nega bunaqa bo'ldi? Bormi o'zi shundaylar? Nega bu men bunaqa xohlamagandim, voy yo'q deydiganlar. Bor edi, hozirgi kunda ishlaymiz. Demak, kimning aytdi? Zuhra Soliyeva. Aa, Zuhra opam. Zuhra opa. Sindor, aytingchi, mana shu tikkan liboslaringiz ichida, san'atkorlarga tikkan liboslaringiz ichida qaysi san'atkorga tikkan libosingiz eng yoqqan? Demak, sizga va egasiga eng yoqqan birinchi raqamli deb hisoblashingiz mumkin bo'lgan libosni ayting, biz ko'rsatamiz sizga tomoshabinlar. Mendirman Jaloliddinni yaratilgan o'sha milliy obraz. Ko'ramiz. Zamonaviy Yevropa uslubi bilan aralashtirilgan holatda. Juda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan va biz uchun omadli kelgan. Qancha vaqt mobaynida tikkansiz aynan o'sha libosni? Taxminan 2 kun. 2 kun? Ha, 2 kun. Ha, endi mana o'shani hisobini chiqaryapsiz. Oktyabrdagi buyurtma hali tayyormas. Skoro bo'ldi. Yo, yo. Bir soatdan tikkan paytlarimiz bo'lgan. Sindor ijodga omad tilaymiz. Rahmat. Oqilapa dasturimizni xush ko'rdik. Biz ham Sindor bilan birgalikda sizlarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Do'stlar, demak, shunday yuqori kayfiyatda reklamaga navbat beramiz. Marhamat. Hayot bu harakat. Shuning uchun insonlar og'riqsiz va to'siqsiz harakatlarni amalga oshirishi juda muhimdir. Ammo ba'zida turli sabablarga ko'ra bizda suyak va bo'g'im kasalliklari uchraydi. Ushbu kasalliklar harakatni cheklaydi va shu bilan hayot ritmini murakkablashtiradi. Gonartroz tizza qismidagi suyuqlik hajmining pasayishi va uning patella femoral qismining yemirilishidir. Ushbu kasallik natijasida tizzada doimiy og'riq paydo bo'lib, tizza harakatchanligiga salbiy ta'sir qiladi. Og'ir jismoniy mashqlar, jarohatlar va yallig'lanish tufayli tirsak bo'g'imlarida o'tkir og'riq paydo bo'lib, mushaklarning faolligi pasayadi. Bu esa vaqt o'tib, odatiy qo'l harakatlarini bajarishni ham qiyinlashtiradi. So'nggi bosqich, ya'ni kasallik zo'rayib ketganda artroz anatomik tuzilmalarning o'zgarishi, bo'g'imlarning qiyshayishi hamda harakatlarning cheklanishi kuzatiladi. Kasalni yashirsang, ismasi oshkor qiladi deyishadi. Demak, yaxshi va to'g'ri yo'l uning oldini olish. Ayniqsa yoshingiz ulg'ayib, quvvatingiz ketganda, kamiga qo'l oyog'ingiz zirqirab tursa, belingizni tuta olmay, qadam bosishga qiynalib qolsangiz, naqadar alamli va azobli holat. Shunday emasmi? Lekin hech xavotir olmang. Har muammoning albatta yechimi bor. Nutva kompleks tabiat ato etgan shifobaxsh giyohlardan tayyorlangan biologik faol qo'shimchasi. Koksartroz son chanoq yemirilishi, gonartroz tizza yemirilishi, poliartrit bo'g'imlar yallig'lanishi va osteoporoz suyak mo'rtlashishi kabi kasalliklarning oldini oladi va ulardan xalos bo'lishda samarali yordam beradi. U nafaqat suyak va bo'g'im og'riqlarini paydo bo'lish sabablari bilan kurashadi, balki to'qimalardagi hujayralarni kerakli bo'lgan minerallar bilan to'yintirib, mushaklarni tiklaydi. Bu esa suyak yemirilishining xavfini kamaytiradi. Hoziroq 71 kod bilan 208-82-82 raqamiga qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimizdan bepul maslahat oling. Nutva kompleks o'z sog'ligiga befarq bo'lmaganlar uchun. Omon, omon.
aman aman. Bu aman aman aman. Azizlar, tomosha qilayotganingiz mening yurtim telekanali Omon Omon dasturi. Yana bir bor eslatib o'tamiz. Bugun 12-fevral, hafta boshi dushanba va har doimgidek bizga Telegramdan xabarlar kelgan. Mana shu xabarlarni o'qishni boshladik, chunki juda ham ko'payib ketdi xabarlarimiz. Juda. Ketma-ketlikda o'qishimizning mehri albatta boringizga shukr. Albatta. Demak, Ziyodaxondan kelgan xabar ekan. Assalomu alaykum Omon Omon ko'rsatuv ijodkorlari. Sizlarni har tong qoldirmay ko'ramiz. Dadajonim Sharifni tug'ilgan kunlari, albatta dadajonimni efir orqali tabriklab qo'ying. Iltimos o'qib eshitiringlar deb A harfini cho'zib yozdilar. Ana Ziyodaxon, xabaringizni o'qib eshitdik. Albatta dadajoningizni tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Katta rahmat. O'tkirbek bizga cheksiz mehrlarini yuboribdilar. Omon Omon dasturini barcha ijodkorlari, biz sizlarni oilamiz bilan sevib tomosha qilamiz. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidan sizlarni har kuni ko'ramiz deblar. Katta rahmat. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Men esa sizlardan farqli Instagram tarmog'iga e'tibor qaratmoqchiman, chunki nafaqat Telegramda, Instagram orqali ham bizga xabarlar yo'llashadi va sizlardan yana bitta farqim bor meni. Sizlar katta salomni o'qidingiz, men kichik salomdan bir nechta o'qimoqchiman, qarshi bo'lmasangiz. Juda ko'p farqingiz bor bizdan. O'qing. Ruslanjon bizga SMS yuborganlar. Assalomu alaykum, xayrli tong. Hammaga salom yo'llayman. Omon-omonni juda ham yaxshi ko'ramiz debdilar. Rahmat. Keyingi SMS. Assalomu alaykum. Mavluda onajonimni tavallud kunlari bilan tabriklab qo'ysangiz. Sharofiddin deya bizga SMS taqdim etganlar. Mavludaxon onajon, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz nomidan tabrikni qabul qiling. Sunnatullo Urgutdan bizga salomlarini yo'llatdilar. Katta rahmat. Sizga ham qaynoq salomlar bo'lsin. Xo'p, menda ham salomlar bor. Menda ham salomlar bor. Do'ppili bola, juda ham zo'r olib boryapsiz. Sizga gap yo'q. Feruza Jumaniyozovadan sal uzoqroq o'tiring. Uyda kuningizni ko'rsataman, xotinim SMS. Albatta, hozir men hali sizga yo'llangan salomdan keyin to'qimang, o'zingizdan to'qiyapsiz deb men qarshi chiqib turganim, chunki Ochilbek endigina efirda. Xat kelishi mumkin emas deydi-yu. Yo'q, keldi sizga. Iltimos, Ochilbekni raqam yozib yuborsangiz, Umidaxon, men Firuzani turmush o'rtog'iman, o'zi bilmasin. Hali ham yetib keldi. Bugun ikkalamizga ham tamom uyga borsak, lekin bilmadim, nima bo'ladi. Xullas, ehtiyotingizni qilib, uyga yo'l olasizlar bugun. Toshkent shahridan Muqaddas opa bizga cheksiz salomlarini yo'llaydilar. Har doim Omonamo ijodkorlari sizlarga gap yo'q. Har tongimiz siz bilan boshlanadi debdilar. Katta rahmat. Har tongimiz bizni ham sizning mehringiz bilan boshlanadi. Assalomu alaykum Omon Omon ijodkorlarim. O'tgan dasturingizni ko'rdik. Angren shahar 13-sonli bolalar musiqa va san'at maktabida tahsil oluvchi bolajonlarning ijodini ko'rib olqishladik debdilar. Rahmat. Demak, yosh ijodkorlarni biz davramizga taklif qilganmiz. Qarshi oling Mirjalol Yulchiyev hamda Ulug'bek Oxunov. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimizga xush keldik. Xush kelibsiz. Tongingiz xayrli bo'lsin. Rahmat o'zingizga. Qo'shiqchi bo'lishgacha bo'lgan jarayonda qaysi kasb egasi bo'lishni orzu qilgansiz, niyat qilgansiz? Yo tug'ilishingiz bilan qo'shiqchi bo'lish haqida o'ylaganmisiz? Yaxshi yig'larmi deysiz? Bo'lishi mumkin. Bu tug'ilgandan notaga tushib yig'lasa bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Sizda bo'lishi bilan, avj bilan. Ajoyib hodisa. Endi biz oilamizda dadam ko'proq futbolga qiziqishadi, shuning uchun ismim Mirjalol bo'lgan. Aa, gap yo'q ekan. Shunaqa. Lekin o'zimni qiziqishim bilan san'atga kirib keldik. Bizda ham oilada san'atkorlar yo'q. Kimlar bor? Oilada san'atkorlar hamma biznesda. Aha. Men uchuvchi bo'laman deb o'zi yoshlikdan niyat bo'lgan. Ana o'zi. Yo'lchik bo'laman deb niyat qilgandim. Hali ham kech emas, lekin balkim Ulug'bek, sizni sahnamizga taklif etsak, nima deysiz? Maylimi? Demak, Omon Omon sahnasida umidli yosh xonanda Ulug'bek Oxunov kuylaydi. Marhamat! Go'yo bu yuragim bo'ldi devona dardingda tobora bo'laman xola havoyi hajringda ohim chin osim oshig'ing hamon sarvi ravonim ey yorim kel dildorim kel ey yorim kel dildorim Yo daylar
xabar ol dert mening men yondirar bu iş. Menga darmon bo'ladi shirin so'zing mohi go'zallik. Agar bu xolama vayrona qilib ketsang sargashta. Bedoring man ko'zi oxu madorim ish mador. Chin o'zim oshig'ing hamon sarvi ravonim yorim kel dildorim kel yorim kel dildorim kel qalbimda ish faryod aylar. Ahım çın nazım aşığın hemen servi revanım. Yarım kel, dildarım kel. Yarım kel, dildarım kel. Kalbimde iş feryad eyler. Judayam chiroyli xonishlarga boy bo'lgan betakror tarona bo'ldi. O'sha shirin, asal, yoqimli joylari bo'ldi. Qo'shiq tugadi do'stlar, o'tirsak bo'ladi. Yana bir ma'lumot eshitdik siz haqingizda. Ovozlarni o'zgartirib, o'zgacha bir xonishlar bilan ijro qilish qobiliyatingiz bor ekan. Nahotki hindcha qo'shiq. Yigit va qiz ikkalasini duet. Yigit va qizni ikkalasini o'zingiz kuylagansiz. Eshitamiz. तो ही मुझे को बता दे चाहो मैं ये आना अपने तो दिल का बता दे चाहो मैं ये आना तो ही मुझे को बता दे चाहो मैं ये आना अपने तो दिल का बता दे चाहो मैं ये आना Zor, zor qobiliyat. To'yda qiz bola xonanda bo'lmay qolsa, senga o'zi aytib o'rgan. Yetdilar yurmaysizda. Bemalol ikki qism olsa bo'laveradi. Tasanno. Ko'stegmasin. Ana endi sahnada kuylash navbati Mirjalolga yetib keldi. Kayfiyatli qo'shiq Mirjalol Yo'lchiyevdan Omonomo sahnasida. Marhamat.
Rahmat Mirjalol. Tashakkurimizni bildiramiz. Aziz teletomoshabinlar, guvohi bo'lganingizdek, bugungi dasturimiz qo'shiqlarga boy bo'ldi. Niyatimiz esa bugungi tongingizni zo'r bir kayfiyatda, qo'shiq ohanglariga boy tarzda boshlash uchun munosib qissamizni qo'shish. Umid qilamizki, bugungi kuningiz ham aynan o'sha qo'shiq jarangida qo'shiq kayfiyatida, qo'shiq kayfiyatida siz his etgan notalarga aloqador bo'lsa ajab emas. Albatta. İjodkorlarimizga katta rahmat aytamiz. Novella guruhiga alohida tashakkurlarimizni aytamiz. Sozanda yigitlarimizga bizga ana shunday kayfiyat bergan, ana shunday jo'shqinlik bergan barcha-barchalaringizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Istagimiz yurtimizni har bir tongi tinchlikda, totuvlikda, osoyishtalik, xotirjamlikda ana shunday go'zal bo'lsin. Muhimi tongni qanday qarshi olsangiz, kun davomida ham ana shunday kayfiyat sizga hamroh bo'ladi. To'g'ri, bizga 1 soat vaqt taqdim etiladi. Shunday ekan, erta tongdan sizga yaxshi kayfiyat ulashgan bo'lsa biz bundan xursandmiz. Azizlar, agar hayotingizda qandaydir bir kichik muammolar bo'lsa, hech qanday tashvish qilmang. Hammasi zo'r bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ochilib aytgan hammasi zo'r bo'ladi, ishoning. Albatta, uni yengib o'tish har birimizning o'zimizga bog'liq va ta'kidlab o'tish kerak, bugun kasb va hunarlar haqida gaplashdik. Qaysi sohada faoliyat yuritishingizdan qat'iy nazar, kasbingizdan baraka toping deymiz. Aziz qadrdonlar, yana omon-omon kunlarda, omon-omon dasturda didorlashguncha xayr. Omon bo'linglar.